Ssenariy muallifi Marjona, bosh rollarda Nodira, Zafar, Said, Laylo va Robot. Bizning qahramonlarimiz 21-maktabda ta'lim olishar edi. Zafar qiziquvchan bola bo'lgani uchun bir kun ular tajriba qilib ko'rishdi. Zafarning do'stlari tajriba qilishayotgan bir paytda robot portlab, ular bilimlar oroliga tushib qolishdi. Orol bilimlarga boy bo'lgani sababli bolalar 5 ta sinovdan o'tishlari kerak bo'ladi. Oroldagi birinchi sinov bu matematika g'oridan o'tish edi. Men matematikani yaxshi ko'raman. Hammangizni o'zim himoya qilaman. Bolalar uchun ikkinchi sinov bu tabiat vodiysi edi. Tabiat vodiysida bolalarni dangasalik soyasi kutib oldi. Bolalar bilimdon va zukko bo'lganligi sababli tarix minorasidan ham o'tib olishdi. Qoyil sizlarga bolalar, sizlar eng zo'risizlar. Keyingi sinov texnologiya ko'prigi bo'lib, ularga professor olim yordam beradi. Bolalar, men sizga o'z kitobimni beraman, u sizga yordam beradi. Do'stlarim, men har doim sizlar bilanman. Bolalar bir-biriga qarab Bizning bilim va do'stligimiz orolni saqlab qoldi. va nihoyat bolalar xursand, shod uylariga qaytishadi. Shu tariqa bilsak bo'ladiki, bilim insonni kuchli, jaholat esa ojiz qilib qo'yadi.